Qur'oni Karim insonni to'g'ri yo'lga boshlaydi, qalblarni poklaydi, iymonni mustahkamlaydi, odobni sayqallaydi, ruhiy komillikka, ko'ngil xotirjamligiga, ikki dunyo saodatiga boshlaydi. Mana 3 oydirki yurtimiz bo'ylab ilohiy kalom odatdagidan o'zgacha yangrayapti. O'tkazilayotgan musobaqa ko'pchilikning ko'ngliga manzur bo'layotganini odamlar bilan gaplashib bilyapmiz. O'zbekistonda ilk bora ommaviy tarzda o'tkazilayotgan Qur'oni Karim tilovati musobaqasi respublika bosqichining 1-chi kuni Allohning kalomi bilan ochildi. Shundan so'ng Qur'oni Karimni to'liq yod olgan va uni chiroyli qiroat qiladigan qorilar hifz va tilovat yo'nalishlarida bellashuvni boshlashdi. Bu musobaqa bugunga yetib kelguncha 3 oy davomida juda ham shukuh bilan butun xalqimizni bunga bo'lgan muhabbati bilan respublikamiz bo'ylab tumanlardan, viloyatlardan bo'lgan umumiy 5.5 mingdan ko'proq ishtirokchi ichidan tanlanib, saralanib oxirgi yakuniy bosqichga ayollardan 44 ta, erkaklardan 97 ta va yana xalqimizni ichida Qur'onga oshiq bo'lgan, Qur'onga muhabbati bo'lgan nogironligi bor fuqarolarimizdan ayrimlari ham bugun yakuniy bosqichda ishtirok qilib turishibdi. Musobaqa 18-25 hamda 26-40 yoshli qori va qoriyalar o'rtasida o'tkazilmoqda. Bo'lib o'tayotgan Qur'on musobaqasini Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahrining bir qancha masjidlarida yurtdoshlarimiz mana bunday monitorlar orqali onlayn tarzda kuzatib borishmoqda. Biz ayni paytda Toshkent shahridagi Minor masjididamiz. Ko'rib turganingizdek, yurtdoshlarimiz bu yerda Qur'on suralarini maroq bilan tinglashmoqda. Yurtimiz bo'ylab asl islom dinini targ'ib qilayotgan xayrli musobaqaning 1-chi kuni ezguliklar qilishga tashna vatandoshlarimizga manzur bo'lganini ularning yuz ko'zlaridan bilish mumkin edi. Shunday fazilatli ishlar sabab yurtimizga yaxshilik va baraka yog'ilaversin. Fozil Jabborov, Erkin Azimov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.